belgilab qo'yilgan mezbon sifatida Termiz jamoasi Surxon bugungi o'yin anonsidan o'rin olgan, Buxoro esa mehmon sifatida. To'g'riroq tushuncha hosil qilish uchun. Bugun 4-1 turida ko'pchilikda iliq taassurot qoldirgan edi. Qaytish Sergey Arslonov bugün de Surxon jamoasi bosh murabbiyi. Da hujumchi 9-chi raqamda Aleksandr Kasyan, Hakim Huzaylov mana shu tarkibni tanlagan. O'yin boshlandi. Surxon futbolchilari ko'k, Buxorolik futbolchilar esa oq kiyimda harakat qilishyapti. Lekin juda ko'p darvozabonlar terma jamoadan o'rin oladi. Va hozir buxoroliklarda yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. To'pga yetildi, penalti ishlashga bo'lgan harakat va bu yerda Nasibullayev ko'rdi, bildi. Bu yerda yetolmagan ekan, 7 deb o'ylagan edim Surxonning. O'sha so'nggi himoyachisi. Tashlanish bor, lekin tegish yo'q. Fayzullo esa sal oldinroq shu hareket kılgende, lekin penaltı işlerken. Все, спасибо, Рахам, спасибо. Hoş. Şevket Nasibullayev. Penaltı var mı? Var. Yok eken. Yok eken. Maydonga tushish odamlar yo'qmi? Ko'ramiz. Hozir Nuriddin Hasanovdan yaxshi zarba edi va ularga chaqib qora olishdi Buxoro futbolchilari. Hozir o'z hammasini esa Nuriddin boshlab bergan edi. Ayoq darvozabon qaytarib yuboribdi. Nuriddin Hasanovning zarbasi. Lekin eshitish kerak baribir ularni. Offside yo'q, offside o'yinni davom ettirish mumkinligini ko'ryapmiz va bu vaziyatda Surxon futbolchilarida keskinlikni oshirish uchun nimalar yetmayapti. Mana bu yerda mana bu aldamchi zarba yetmayotgan ekan Asadbek Karimov adashmasam. O'yin maqom ijroni namoyish etdi. Jamoliddin Ubaydullayev bizga namoyish etishdi. Fayzullo o'yinga qaytganligini ko'rdik. Mana bu yerda esa qoyil Nuriddin Hasanov himoyachilar bilan o'ynadi. Mana bu yerda zarba uchun imkoniyat va bu yerda Sunnatulloh qanday o'ynaganligini ko'rdingiz. O'tkazdi to'pni. Noqulay bo'lsa-da to'pni darvoza tomon yo'llayapti. Uzatma bor, to'p maydonda qolayapti. Sunnatulloh to'pni yozib bergan edi. Hujum davomiyligi esa bor va bu vaziyatdan foydalanish mumkinmi? Mumkin. Zarba yo'llandi darvozabon. Qanday xulosaga kelganligini anglash qiyinroq kechganligi sababli ham mana shu fikrda qolayotgan edim. To'p buxoroliklar darvozasi tomon yetkazib berilyapti. Dilshod to'p uchun kurashish kerakdek tuyulgan edi, ammo Silvinus hozir zarba yo'lladi va ajoyib tarzda gol yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. Chiroyli gol, nima deysiz? Hisob ochildi. Surxon futbolchilari. Amalga oshirilgan 3ta o'zgarishdan so'ng gol o'tkazib yuborilmoqda. Va yana imkoniyat! Va! Fayzulla Jumanqo'ziyevning yo'llagan zarbasi Farrux Ibrohimov bilan joy almashganligini belgilab qo'yamiz. Yo'q, bo'lmadi. Juda katta masofani bosib o'tdi. Mana shu kulminatsion nuqta
O'zbekistonlik futbolchilarda aynan mana shu vaziyat bilan belgilanmoqda. Kasiyamdan zarba va sal bo'lmasa hisob tenglashar edi. Aleksandr Kasiyan. 70 ko'rib keladi. Xo'sh, biz ham ko'ramizmi? Mana nima qilgan? Hop. Bobur Asqarovga, sariq kartochka, Ro'zimboyga qizil kartochka. Hasanov bo'ydor hujumchi oldida bo'lsa-da bosh bilan to'p yo'nalishini o'zgartirdi. Mana bu yerda esa xatolik bo'lishi mumkin va darvozabon otilib chiqdi. Jamoliddinovning oyog'i tortib qolgan shekilli. Yordam ko'rsatilishga ruxsat beriladimi? Oh, mana bu yana navbatdagi qizil kartochka. Jamoalar soni tenglashadi hozir. Kebera dedi. Mana senga bolajon dedi. Bor ket dedi. Tur dedi. Ha, qo'li bilan ham emas, hatto boshi bilan. Yaxshi shakllangan. Buxoroning hujumi Kasiyan. Zarba! Rikoshet va penalti mi? Yo'q, burchak to'pi. Qarorliklar esa penalti. 10 daqiqa. Plus minus. Minus emas, plus. Jamoalar 10 tadan bo'lib qolishgan. To'p yetkazib berildi. Darvozabon chiqdi va voy, qanday qilib to'p darvozaga yetib bormadi? Kirib ketmadi to'g'riroq. Hattoki yana burchak to'pi. Aynan Surxon futbolchisiga tekkan ekan o'sha pallada. Uzatma bor va xavfli vaziyat. Abbos Otaxonov so'nggi zarbani yo'llagan edi. Bo'lmadi. Buxoro mag'lubiyat ko'chasida qolishni xohlamayapti va bu juda ham to'g'ri. Fayzulla Jumanqo'ziyev o'ta olmadi. Charchadi Fayzulla ham. Ofsayt yo'qmi? Yo'q. Nimeli o'z oldinga boryapti, ammo shoshmayapti. Aldamchi harakatlar bilan Otaxonovdan o'tdi. Yaxshi uzatma zarba uchun. Vay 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 vay. Mana bu. Sibek Jumayev. Kutganligini qarang. Zarba va gol! Qanday chiroyli va ajoyib. Go'zal gol. 9-lik ishg'ol etilmoqda. 2-0 va endi bu Surxonning. Yaqni qarangki. Tugagan degan. Agar boshqa rakurs bo'lsa, ha, mana shu yerdan ko'rinsa kerak. Darvozani burchagiga e'tibor qilamiz. Endi 9-lik deyiladi. Nima bo'lgan taqdirda ham zarba ham gol ham chiroyli ko'rinish oldi. Oxirgi hujum bo'lishi ehtimoli bor. Qo'shib berilgan vaqt tugab bo'lgan va Shavkat Nasibullayev hushtagini chaldi. Qadrli futbol muxlislari, Surxon hamda Buxoro jamoalari o'rtasidagi uchrashuv 2-0 hisobida Surxon foydasiga hal bo'lyapti. Ikkita qizil kartochka, ikkita gol ko'rdik. Ruhini ko'targan holda o'ziga xos natijalarga erishishi mumkinligini spotlay olishiga shamalar yo'q emas. Siz bilan ushbu uchrashuvni men sharhlovchi Eldor Mustafoyev tomosha qilib bordim. Hamkasblarimga shu uchun tashakkur bildiraman. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' salomat bo'ling.